Ya mana unaqamni kim oldi? Mana uni sana qilaman deb oluvdi. Ya o'zingni unaqang yo'q bola. Ana qildim-da. Mayli iftorlikka ular aytdingmi? Ananing vaqti yo'q ekan. Mana o'zining bugun anasi bor ekan. Ana bo'pti-da. Ozgina unaqa qilib qizim. Ha. Bo'pti, dasturxonga olib kelgan kalbasa-palbasalarni unaqa qilib turib qilaring. Olib kelgan hamma narsangizni ochib, anangiz chiqib yotibdi. Dada, anavni nima qilamiz shunda? Ya hali unaqa qilmadilaringmi? Siz uni bizga anavni qilmadingiz-ku? Ya men unaqa qil deyishim shartmi? O'zingizlardan bilib unaqa qilib tashlashim bo'lmaydimi, bola? Aytdim men senga o'sha anov qilaylik dedim. Ana nima qilding? Anavni tagiga kiruvdim. Ana unaqa tegibdi. Yangi kiyimni anaqasini chiqardi. Bo'ldi, onangga ayt, anaqasi bor, anaqasidan qilsa anaqalar ketadi. Nima edi uning ismi? Ana nima edi? Ha, ana mana Babi. Oq kiyimlarni anaqasini chiqaryapti. Allergiyasi borlarni anaqasini chaqirmayapti. 100% Germaniyani xomashosida anaqa qilingan ekan-da bu. Vo, anaqa ekanda. Ozgina anaqa qilib tara qizim. Qo'shni, bir oy oldin qarz oluvdingiz, bering endi kerak bo'lyapti-ya. Ha, sizlar anavni qo'yladinglar-ku, ha? Ha, qo'shni bir oy oldin anov oluvdingiz, anov qiling endi, anov bo'lyapti o'zimga ham. Ozgina aniq qilib tur endi. Biron joyga aniq qilib ketayotganimiz yo'q-ku. Anov qilmay, qo'shni anavingizga siqsa anov qiling-da. Og'zingga qarab aniq qilgan, anonimdan ketmasan. Bitta urib anoningni chiqarib qo'yaman. Hammaning ko'zi senda, to'lg'anasan jononim. Otaginam. Yana buzildimi? Sho'tta katta bo'lganman-da, kursdoshlar. Ya, o'lingiz keldi. Assalomu alaykum, ada. Sizdan Tuzumsada. o'tirganda kim turqsovlar? Kursdoshlarmi, ada? O'zi kontrakt o'qiysan-da, menga yana mehmon olib kelasan-a? Xush kelibsizlar yigitlar. Ota-onalar yaxshimi, onanglar? Kiringlar. Fu, buncha chang urdi. Uylar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kirov kichkinasiga keyin kattasini ham qilamiz. Amin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz, ha? Dushanba ketinglar. Bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar, ha? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, Devzira deb tosh qilib bering. Beraman, o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Ottikidan bo'lmaydimi? Otniki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Amaki, Yeb bashing qilsana. tualet bormi? Yo'q, biz inanib kelayotganku. Ha? Bor, конечно. Ko'rsat olasizmi? Yo'q. Amaki qatta u? Hatta. Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda aptava bor. Aptava nima edi? Optimallashtirgan cho'milish asbobi. Amaki uzoqmi? Isming nima sani? Nurik. Nurik. Sabr qilib yuring. Ustilarni chechmay jotinglar, sovuq bo'ladi. Atak pechkani jag'ib qo'yganman. Bo'pti. Polashka, Nurik qatta. Nima u, itingmi? Yo, kursdoshimiz. Turunchilaring bor edi-ya, u tuvalga ketgan. Hali beri kelmaydi. Mana keldik. Mana tualet kir. Amaki bo'ldi, o'sha foydasi yo'q. Nimaga? Endi ko'proq vlajni kerak bo'ladi, xolos. Yur ketdik. Ertalabgacha boramizmi? Tezroq yursang boramiz. Tinchlikmi, Panji? Kursdoshlaringni olib kelsa, bir tanishib qo'yaylik. Achki bu yoqqa kel. Borsancha. Yoqqa. Achki qimmat ekan-a? Sovg'ami bu? Bu yoqqa, bu yoqqa kelsa. Tushunmadim. Ukalarimga telefon qilaman. Tushunmadimmi? Любойga qil. Olyaptimi telefonni? Antena yo'q. Mobius emasmi telefoning? Yo'q. Mobiusni ishlatish kerak, o'shaning uchun. Hozir vodiy shaharlari Namangan, Andijon, Farg'ona, Qo'qonda 5G ishlayapti. Internet uchyapti. Xohlasangiz bitta urib seni ham uchirib yuboraman, tushundingmi? Anji. Assalomu alaykum, amaki. Nima meni mehmonlarim jini qilyapsan? Prosta tanishdik. Tur yo'qol uyingga. Xo'p bo'ladi. Nima sasyapti? Sen yuvmadingmi hali? Evet. Qayerdansan Nurik? Viloyatdan. Sanchi? Tumandan. Oho, men shularni kirib kelishinglarda bir New Yorkdanmi deb o'ylayman. Qozini bilmaysanmi nimaligini? Qozi nimamish?
Assalomu alaykum akajon, nima ish qilish kerak? Shu bir kichkina tualet qurish kerak edi-da. Bo'ldi, biz quramiz akajon, ustani bo'risini topdingiz. Ha, o'tiringlar. Men boraman. Men boraman. Voy ulan, sevdim shu bachani, sevdim. Ya asta sevmay yur. Nima qilyapti bu? Proyekt chizyapmiz aka. High-tech bo'lsinmi, neoklassika bo'lsinmi? Menga shu oddiy qishloqcha tualet bo'lsa bo'ldi. Neoklassika ekanda. Noklassik emas, shved. Ne o'tiradiganimi? Kere gel canım, kere gittin. Keremem de pişiririm de. Ana yigit. I love you. Sevdim sizni. Singilcha, shu sevishadigan joymi? Bundan ko'ra choy poy damlab keling, odamni hijolat qilyapsiz. Senga aytdimmi, menga aytdimi hozir? Bilmayman, ko'zi menga qarayapti, qo'li senga qarayapti-ku. Qanday chiqasan endi? Sen ham pastga tushganda bitta zo'r narsa o'yladim. To'xta, tushunaman-ku. Endi nima qilamiz? Endi sen meni ko'tarib tepaga chiqarasan. Davay, ko'tar. Ya, qayerda ushlayapsan? Oyoqda usha. Oyoqdan ushlayman. Ko'tar. Endi nima qanday chiqaman? Endi men ham pastga tushaman-da, seni ko'taraman. Ha, sani kallang ishlaydi. Miyangni qattiq saqladi. Bo'ldimi, tayyormi? Tayyoram aka. Qanday ishlataman buni? Mana qarang. O'tirdiz to'g'rimi? Knopkani shunday bosasiz, kimdir suv olib keladi. Keyin Rayhon nimaga ekilgan? Rayhon, освежитель. Xonada har xil hidlar bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Kollejimda ish qalaysiz-da, hid bartaraf bo'ladi. U ham mayli, nimaga oq plonka o'rab qo'ydinglar bunga, ha? Men aytdim-ku, neoklassik usul dedim-ku. Qarang, men aytib o'tiribman, siz bitta qaranglar. Ha, Ko'rinyapmanmi? ha, ko'rinyapsan. Demak, siz tualetda odam bor deysizda, kelmaysiz bu yoqqa. Aha, no klassika. Yaxshi, obed qilaylik-a? Demak, tayyor. Ketdik. Sizga yoqdimi? Zo'r. Ey malades bola. Kasbkorlaringga baraka bersin. Kechirasizlar, men bor uzr. Obed qilasizlarmi yoki ovqat yeysizlarmi? Nima qilamiz? Obed qilamizmi, ovqat yeymizmi? Yo, hozir obed qilaylik, keyin ovqat yeyveramiz. Obed qilamiz ekan. Hozir olib kelaman. Rostdan ham ustani bo'risi ekansan, uka. Rahmat. Tualetda kim bordi, aka? Qizim bor edi shekilli. Qizim? Tualetga kim tushib ketdi? Sevgiling, qoch. Qarab, qutqara olmaymizmi? Bunlar sovchilikka keldik. Mangami? Hazır. Olinglar, o'tiringlar. Ya, onasi yemasa mana shu salat bizga qimmatga tushdi. Kolbasa soldik, sir soldik, mayonez soldik, opsh 350 mingga tushdi salat. Yegiz kelyaptimi? Yo'q, yegim kelmayapti. Kelmayaptimi? Unda qo'y. To'xtang onashka. Mana shu mevalarni qanchaga oldik bozorda? 650 ming. 650. Qishda qimmat bo'lar ekanda, ha? Yegiz kelyaptimi? Yo'q, rahmat. Unda qo'ying xolasi. Noto'g'ri tushmang, просто qimmatga tushdi. To'xtang. Xolachka, mana shu qo'lingizdagi vilkani biz Xitoydan 1992 ming dollarga oldikmi? Shuni kir qilmaylik, qo'lda yuring. Xo'pmi? Svet nimaga olib? Voy, adasi Svet yo'q, svet o'chir. Esidan chiqib ketdi. Svet ham o'zi pulku, bir-birimizni ko'ryapmiz-ku, to'g'rimi? Yo'q, ko'rmayapsizmi mana shu? Kimligingizni ko'ryapmiz. Endi bir qizingizni ham ko'rsak, ha? Mayli, chaqir. Qizim, choy olib kir. Lekin u olib kirgan choy ham pulli-da. Dada, ovqat qilaymi yo'qmi? Nimaga bunday deyapsan? Sovchilarimiz olmayotganmi, olishmasa nima qilamiz ovqat qilib? Lishni rasxod qilib. Undan ko'ra dangal gapirsin. To'g'ri aytyapti qizim. Tan olinglar, to'g'ri aytyapti. Hozirlar biz qilgan ovqatni yeb ketasizlar. Keyin olmasanglarchi qizim, to'g'rimi? Shuncha pulga biz ubutga bo'lamizmi? Bora qol qizim, assalom. O'zimga o'xshaydi-da. O'zi tog'ora pog'ora olib kelganmisizlar? Buni qani ko'raylik, nima olib kelibdi? Bir ko'raylikchi. Молодец. Sifat pichirisni olib kelibdi. Yangichasi chiqibdi, sut burger. Yeb ko'raylikchi. Muncha mazali. Gap yo'q, past ketmasdan zo'r pichini olib kelibsizlar. Bo'ldi. Qizimizni beramiz sizlarga, olinglar.
Sizlarda bunday soatcha 2 marta kelib maslahatlashadigan narsalar yo'qmi? Nima qilamiz maslahatlashib? Nima qilamiz? Sizlar hozir yana kelasizlar biznikiga. Biz yana sizlarga dasturxon qilamiz, rasxod qilamiz. Nima keragi bor? Menga qarang, shunda hamma narsa pullik bo'lyaptimi? O'tirgan joyimga ham pul to'laymanmi? Bir piyola choy ichdim, unga ham pul to'laymanmi? Yo, choy skitkada-ku. Yana nimalarga pul to'layman, ha? Havo. Uyimizdan kislorod olyapsizlar-ku, havo olyapsiz, nafas olyapsiz. Yoqyaptimi havo? Yoqyapti, pulini to'laysiz-da, xola. Toshti paraga. Hamma rasxotingni hisoblab to'lab chiqib ketaman, xo'p? Siz kimni toshib paragi deyapsiz? Nima siz bizni shunchalik paskoda deb o'ylayapsizmi? Yegan ichganlarga pulini to'laylar, uslugasini mayli olmaymiz. 20% skitka sizlarga. Sanqa yordam ket, to'r kampir ketdi. To'xta. Men hali ham senga skitka qilib berdim. Ota-onam qishloqdan uyimga kelganda issiq suvga pul olganman. Ota-onangga nimaga olasan pul? Ya issiq suvda cho'milishganiga olganman. Odam emas ekansan, tushundingmi? Yor oldimga tush. Topgan joyingga sana. To'lab ket, o'tirdingmi, to'lab ket. Qizing. Xola mujik bo'ling. Mana yoqqa tushing, singlim, meni yoqqa tushing. Siz kim edingiz? Blogermidingiz? Kim edingiz? Komila Lo'limidingiz? Aka nima bo'pti? Men tonibyapsizmi? Men Kamila Lo'lo blogerman. Men sizni ot qashqasida taniyman. Kecha istoriyangizda Open budjetga ovoz bersanglar 20 ming so'mdan beraman dedingiz. Men ovoz berdim. Nima tushmadi pul? Aka tushib boqmadimi? Tushmayapti. Hozir telefon qilishim boraman, akalarimga telefon qilib tashib yuboraveradi sizga. Aniq tushyapti. Men bo'lmasa yozaman ustingizdan, singlim. Tushyapti, hozir 1 minut hal qilib yuboraman, akam. To'xta! Olib keldingmi? Nimani? Open budjetga bergan ovozing pulini olib keldingmi? Yo'q, tashlab beraman deyapti-yu. Kim? Komila Lo'li bloger. Yur, ana shunaqa blogerlarga ishonib, ha? Mana matqovuldi o'g'li. Ovoz bergan puliga 1 litr yog' olib keldi. Turabga. Agar 20 ming siz uyga kirsang, ko'zingni o'yib olaman bola. Lola pipimi deydi. Qani pul? Nima tushmadi pul? Ha? Men san blogerga ishonib ovoz berdim Open budjetga. Qolganlar ana yog' olyapti ekan. Sen nima beryapsan menga? Aka nima bo'pti? Qo'li berib pul tushmayaptimi? Tushma. Sheva qatdiki? Navoiy City'niki. Yo, vashi tushmayapti pulingiz. Nimaga tush aldavoz? Uyga borib boqing, tushyapti, pul tushyapti. Ha, uyimgacha borguncha tushyaptimi? Akalarimga aytyapman, tushyapman. Bo'ldi, kutaman. Bu odam bo'lmaydi. Nimaga dada? Qani 20 ming so'm. Abduqodirni qara. 20 yoshida gelik oldi. Sen bo'lsa 20 ming so'm ovozingni pulini ola olmayapsan, ha? Hey, Abduqodir to'yiga Xo'land bilan Gvardiola kelayotganmish. Lekin buningizni buyurishi bo'lsa, to'yingga kuchuk ham kelmaydi, bildingmi? Xullas, buyurish bo'lmaydi. Yazna, apa, buni yaxshilab o'qitish kerak. Yaxshi eshonlar bor, dam soldirib kelaman. Va universitetda o'qitinglar deyapman, Universitet qayerda joylashgan biz bilmasak uni. Buni biz bilmasak. Menga qara, bilmasang bilib qo'y, jiyan. Termiz shahrida Termiz iqtisodiyot va servis universiteti bor. Shu yerda o'qib odam bo'lasan. Hozir men odam emasmanmi? Ha, o'qisang inson bo'lasan, tushundingmi? Bu yerda 10 mingga yaqin talaba o'qiydi. Bu yerda ana Ozoda malimlar Hikmatoy malim dars bermaydi demişlar. Yo'q, bu yerda faqat chet eldan kelgan mutaxassislar dars beradi. Yo'q-e. Talabalar bunaqa uxlaydigan joyi bormi? Yotoqxonami? Ha, shunaqa bor. Bor. Agar bu yerda yaxshi o'qisang, senga rektorskiy stipendiya berishadi. Undan tashqari chet ellarga jo'natishadi. Chet ellarga? Ha? Добрый вечер, qizlarjon. Hozir men Termizdaman. Sen manaqaga? Seni kim eding sen? Papilomanmi, kim eding? Akam Kamila Lo'loman. Qani mana 20 mingga ber baqa. Уже перебор, jonga tegibos, akam. Bizani ham aldashyapti reklama beruvchilar. Bizga ham oson tutavermang blogerlarga, akam. Menga qara, menga. Seni kim aldaydi, tushundingmi? Menga 20 ming ber. Mana sizga 20 ming. Jinda. Aktiving tushib ketsin.